Barchaga assalomu alaykum. Demak, bugungi darsimiz aralash kasrlarni qo'shish va ayirish mavzusi. Demak, o'tgan darslar bilan oddiy kasrlarni qo'shishni va ayirish o'rgangandik. Bu safar e'tibor beringlar aralash kasrlar. Demak, bugun sizlar bilan ikki xil holatni o'rganamiz. Ya'ni, aralash kasrni ikki xil usulda qo'shishni va ayirishni demoqchiman. Hozirgi holatda biz bilishimiz kerak bo'lgan birinchi holat mavjud. Avval qo'shish va ayirishdan oldin biz aralash kasr nimaligini va uni qanday hisob-kitob qilishni tushunishimiz kerak. Ya'ni mana bu narsa hozirgi vaziyatda noto'g'ri kasr. Noto'g'ri kasr. Noto'g'ri kasr degani surati mahrajdan katta bo'lib ketgan, ya'ni oshib ketgan holatga noto'g'ri kasr deyiladi. Noto'g'ri kasrni aralash kasrga o'tish mumkin. Ya'ni 7 ni 2 ga bo'lsam 3 ta butuni bor. Ya'ni 3 degan javob chiqadi. Ya'ni necha dram chiqadi qolgani. Bunisi qiziq emas. 3 ta butuni bor. Uni butun qismini yozamiz va kasr chizig'i chizamiz. Mahrajdagi 2 hech qachon o'zgarmaydi. Ya'ni biz bilgan 7 ni 2 ga bo'lsam 3 ta butuni bor, ya'ni 6 ta bo'ladi. Qoldig'i necha bo'ladi? 1 bo'ladi. O'sha qoldig'i 1 tepaga yoziladi. Qaytaraman. 7 ni 2 ga bo'laman, 3 butuni bor. 2 hech qachon o'zgarmaydi, qoldiq esa 1 ga teng. O'quvchi shubhalanadi, qilgan ishim to'g'rimi-kin deb. Endi nima ish qiladi? Doim aralash kasrni noto'g'ri kasrga o'tmoqchi bo'lsa, quyidagicha o'tadi. 2 ni 3 ga ko'paytiradi, 6 va 1 ni qo'shadi, 7. Mana o'sha 7. Bu 2 esa hech qachon o'zgarmas ekan. Tushunarli? E'tibor beringlar. 31 ni bo'laman 4 ga. Nechta bor? Ya'ni o'quvchi qiynalishi mumkin, o'z uchun o'ylasin. Ya'ni 4 karra necha 31 yoki 4 karra necha 31 ga yaqinroq javob chiqadi. Masalan, 4 karra 7 28 bo'ladi. Lekin 4 karra 5 32 oshib ketyapti. Demak, 7 ta bor ekan o'sha vaziyatda. 4 ga bo'lsa 7 ta butuni bor. 28 deb aytadi o'quvchi. 28 va 31 orasida qancha farq bor? 3 ta. O'sha 3 qoldiq deyiladi. Bu esa 4 o'zgarmaydi. Tekshiraman. 4 karra 7 28, 3 ni qo'shsam 31 taqsim 4. Yana ham tushunarliroq chaynaladigan varianti bor. Ya'ni yozaman. 31 bo'lu 4 desam o'quvchi kamadi. Ichida nechta bor? 7 ta bor. 28 deb yozadi va 3 qoldiq. Mana shu qoldiq suratga yoziladi. 7 esa butuni yoziladi, 4 esa hech qachon o'zgarmaydi, mahrajda qoladi. Tushunarli? Bo'ldi. Asosiy shablon shu forma shunaqadan iborat. Keyingisi 52 taqsim 3 ni demak, nima qilishimiz kerak hozirgi vaziyatda? Aralash kasrga o'tishimiz kerak, chunki bu noto'g'ri kasr. Demak, noto'g'ri kasr 50 ni 3 ga bo'lishim kerak. 50 bo'lingan 3 dedim. 5 yetadi. Bitta bor. 3 ni yozamiz va ayirsam 2 bo'ladi. 2 3 ketmaydi. Qarshi tushiramiz 20. 20 inchi desa nechta bor? 6 ta bor. 10 8 bo'ladi va 2 nima qoladi? Qoldiq qoladi. 2 qoldiq qayerga yoziladi? U doim suratga yozilgan. 16 butun, mana 16 butun. 3 hech qachon o'zgarmaydi, qoldig'i esa bu yerga yoziladi. Tekshiraman. 3 kar 16 48, 2 ni qo'shsam esa 50 ga teng. Tushunarli bo'ldi. Demak, umumiy xulosa, noto'g'ri kasrdan aralash kasrga o'tish mumkin ekan va aralash kasrdan noto'g'riga qaytish mumkin ekan. Qanaqa qilib deydim? Demak, xos tekshirdik, xuddi shu narsa aslida. Ya'ni 3 butun 1 taqsim 2 ni ko'rib qolsang deydi, bemalol 2 kar 3 deysan. 6 1 da qo'shasan 7. O'sha 7 tepaga yoziladi. 2 esa o'zgarmaydi. Qaytib bordim? Bordim. Yoki mana bu vaziyat 7 butun 3 taqsim 4 degan kasr kelib qolsa, 4 karra 7 28, 3 ni qo'shsam 31. Tagidagi to'r o'zgarmaydi. Tushundinglar? Xulosa. Aralashdan noto'g'riga, noto'g'ridan aralashga o'tib yurish mumkin ekan. Bo'ldi. Bu narsalarni o'rganib oldik. Ana endi bemalol ularni qo'shib ko'rishimiz mumkin. Qo'shish usuli birinchi usulni o'rganamiz hozirlar bilan va ikkinchi usulni keyinroq o'rganamiz. E'tibor beringlar. Birinchi usul berilgan misollarimiz aralash kasr ko'rinishida. Ularni biz noto'g'ri kasrga o'tamiz. 4 karra 2 8 va 3 ni qo'shamiz 11. Tagidagi to'r o'zgarmaydi. Tushundinglar? Keyingisi plus 4 karra 1 4 1 ni qo'shsam 5 taqsim 4. E'tiborni manimcha. Endi umumiy mahraj berib kasrlar qo'shish o'tgan dars ko'rdik. Darsligimizda xuddi shu holat. Mahrajlar bir xil. Agar mahraj bir xil bo'lsa deb o'rgandik, nima qilamiz? Tagiga 4 ni yozib olardik va 11 ga oddiygina 5 ni qo'shib qo'yamiz. Natija necha bo'ladi? 16 taqsim 4 chiqadi. Demak, bu oddiy narsa 16 ni mana bu kasr chizig'i bo'lish degan bu esa 4. 16 ni bo'lgin 4 ga deyapti. Necha bo'ladi? 4 degan javob chiqadi. Natija 4 bo'lgan ekan. Kimdir ikkalasi 4 ga bo'linadi deyishi mumkin. Kimdir 4 ga bo'lsa tepadan 4, 4 ga bo'lsa pastdan 1 chiqadi. Bunaqa ko'rinishda javob bo'lmaydi. Har qanday sonni 1 ga bo'lsa o'sha son o'zi chiqadi.
tushundinglar, to'g'ri degan natija chiqadi. Yoki kimdir aytadi, ustoz bu noto'g'ri kasr-ku deydi, ya'ni tepasi oshib ketdi, buni aralashga o'tishimiz kerakmi? To'g'ri hisob 16 to'rtga bo'lamiz deymi, 4 ta butuni bor, qoldig'i nima? Yo'q, qoldi, qolmaydi, 0 bo'ladi. O'sha 0 ni tepaga yozmaymizmi deydi. Hisob yozamiz. Ya'ni mana bu vaziyatda 16 ni 4 ga bo'layapti, 4 ta butuni bor deyapdi hozircha u. 4 ta butuni bor deyapdi. Kasr tisig'i 4 ni yozyapti. Qoldig'i nechchi desam 0 deyapdi. Mana o'sha 0. 0 ni 4 ga bo'lsa nima bo'ladi? 0 bo'ladi-da. Ko'pchilik aytadi. 0 bo'lsa bu ham 0 bo'lib ketmaydimi? O'rtada ko'paytirish emasmi deydi. Yo'q. Aralash kasrda ko'paytirish bo'lmaydi. Kasrni tepa yonma-yon turgan bo'ladi. Tushundinglar? Mana bu joydan 0 chiqsa 4 ga 0 qo'shilganday bo'lib turibdi. Javob 4 chiqaradi bari. Tushundinglar? Demak, umumiy xulosa tinchgina boshingizni og'ritmasdan turib, 16 ni 4 ga bo'layapman, natija 4 ekan deb ketsanglar bo'ladi. Keyingi vaziyat, mana bu holat. Yana aralash kasrlar, ularni qo'shishimiz uchun avvalambor noto'g'ri kasrga o'tayapman. 7 kere 5 35, 4 ni qo'shsam nechchi bo'ladi? 20. Xo'p, 35 30 9 ko'rinishda bo'ladi. Pastdagi 5 ni o'zgartirmaymiz. Keyingisi qo'shilgan. 3 kere 4 12, 2 ni qo'shsam 14 taqsim 3. Ha, demak, o'tgan darsni jarayon etib kelyapti, ya'ni har doimgidek. Yana umumiy mahraj berish. Qanaqa edi umumiy mahraj berish? Ya'ni o'sha vaziyatda har doim mahraj kattaroq o'sha olamiz deb o'rgatgandim va o'sha 5 ni 3 ga bo'lib ko'rardim. Bo'linadimi yo'qmi derdim. Qarasam bo'linmayapti 3 ga. Demak, mahraj bo'lmas. 5 ga yana bitta 5 qo'shaman, 10 bo'ladi. 3 ga bo'linmaydi. Yana bitta 5 qo'shaman, nechchi bo'ladi? 15 bo'ladi. O'sha 15 3 ga bo'linadi. Demak, umumiy mahraj 15 bo'lgan ekan. 15 ni bo'lan 5 ga. 3 ta bor. 15 ni 3 ga bo'lsam 5 ta bor va bular nima qilinardi? Ko'paytirilar edi. 30 kere, 39 kere 3'imiz neçi bo'ladi? 30 kere hisoblasam 90 bo'ladi. 3 kere 9 esa 27. Jami 117 ko'rinishda bo'ladi. Plus 5 kere 14 qiynasam 5 kere 10 deyman, 50 bo'ladi. 5 kere 4 20. Jami 70 ko'rinishda bo'ladi. Va uni qo'shamiz. Qiynaladigan o'quvchi ustun shaklida qo'shsin mana buni. Ustun shaklida ko'paytirsin, tushundinglar? Hozir sal tezlashtirayotgan bo'lsam agar. Xo'p, qo'shamiz. 187 degan natija chiqadi. Mahrajda esa 15 bo'ladi. O'z-o'zidan bunaqa javob bo'lmaydi javoblarimizda, chunki bu noto'g'ri kasr natija juda ko'p vaziyatda aralash ko'rinishda bo'ladi. Demak, sizlar ham aralashga o'tishimiz kerak. Endi o'ylayapman, aralashni qanaqa o'tardim? Hozir o'rgandik, ya'ni berilgan noto'g'ri kasrni aralashga o'tish uchun nima qildik? Uni bitta-bitta bo'lib chiqdik. 187 ni, ya'ni 187 ni bo'lamiz nechiga? 15 ga. 18 yetadi 15 ga. Bitta bor. 15 va ayrama 3 chiqadi. 3 yetmaydi. 7 ni tushiram. 37-chi nechta bor? 2 ta bor. 2 kere 15 30. Qoldiq esa 7. Bu qoldiq qayerga yozilardi? Suratiga. Chiqqan 12 butuni turibdi. 15 muammosiz mahraja turadi, o'zgarmaydi. Qoldiq esa tepaga nima qilinadi? Ko'chirilar ekan. Natija shu. Ya'ni 12 butun 7 taqsim 15 deb o'qiladi. Tushunarli? Xo'p, ana endi oxirgisi sal boshqacharoq tipi. Masalan, o'tgan narsa aytib ketdim, ya'ni mana butun son tagida nima bo'ladi? Doim bir yashiringan bo'ladi. Qaytaraman. Butun son 2 ni o'zini ko'rsanglar, 15 ni o'zini ko'rsanglar farqi yo'q. 2 ni tagida bir bor deb o'qir ekansizlar doim. Tushunarli? Minus bu qanaqa kasr? Aralash kasr. Biz o'rgandik, aralashni ko'rsam noto'g'riga o'tib hisob kitob qilar ekanman. 5 ko'paytiruv 1, 5 va 1 ni qo'shsam 6 taqsim 5 ko'rinishda bo'lar ekan. Umumiy mahraj berish kerak. Tagida 1 bo'lsa, bu 5 bo'lsa, kattarog'i 5. 5 1 ga bo'linadimi? Bo'linadi. Demak, umumiy mahraj nechchi bo'lgan ekan? 5 bo'lgan ekan. Natijada qaraylik. 5 ni bo'lan 1 ga nechchi bo'ladi? 5 bo'ladi. Xo'p, 5 ni bo'lan 5 ga natija 1 bo'ladi. Ikkalasi ko'paytiriladi. 10 minus 6. Ayirsam 4 taqsim 5 ko'rinishda natija chiqadi. Demak, bu qanaqa kasr? To'g'ri kasr. Uni hech qanaqa aralashga o'tib qo'yish shart emas. Demak, hozircha shularni o'rgandik sizlar bilan. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, bularni birinchi yozib olamizda, ikkinchi usulga o'tishni boshlaymiz. Qaraylar, ikkinchi usul qanaqa edi? Ya'ni, birinchi usul sizlarni bir eslab olaylik. Avval bu aralash kasr noto'g'ri o'tish kerak edi. Sezib turibsizlar, bularni ko'paytirib qo'shish muammo. Mana misolga e'tibor beringlar. 2021 da 2022 ko'paytirish nima u? Muammoli masala. Demak, bizga ikkinchi usul kerak bo'ladi. Ikkinchi usul qanaqa? O'quyidagicha. 15 butun deb o'qiyapmiz, 14 butun deb o'qiyapmiz. Demak, butunidan deydi, butunni nima qilasan deydi, ayirasan deydi. Ya'ni 15 minus 14 deydi. Nega ayiryapmiz? Chunki o'rta minus turganligi uchun. Keyingi holati. Xo'p, kasridan
kasrdan kasrni nima qilamiz? Ayiramiz. Chunki kasr kasr alohida bo'lishi kerak. Ya'ni keyingi vaziyat ikkinchisi 9 taqsim 22 ayrilgan 3 taqsim 44 ko'rinishda bo'ladi. Ana endi ikkinchi masala. Doim ikkala ish bajarilgandan keyin o'rtada qo'shuv amali turadi, ya'ni qo'shish amali. Sizlar o'ylamanglar, bu minus bo'lsa, bu ham minus, bu ham minus, bu ham minus bo'lish kerak degani emas. Mana bu qo'shish amali. Misolimiz ayrishlik kelib qolsa ham, qo'shishlik kelib qolsa ham hech qachon o'zgarmaydi. Bu minus ishora faqatgina nimani? Butundan butunni va kasrdan kasrni ayirish kerakligini bildiradi bizga xolos. Ana endi oddiy ayirish, ayirishni bilasizlar, nechta chiqadi? 1 chiqadi. Mana bu qo'shichiga qarayapman. Umumiy maxraj berish kerak. Kattaroq 44. 44 22 ga bo'linganligi uchun 44 ni o'zini yozib olaman. Mana qo'shish amali boyagi. 44 ni yozib oldik va 44 ni bo'laman 22 ga. Nechta bor? 2 ta bor. Buni bo'lsam esa 1 ta bor. Kuyovlarga maqomlarni ko'paytirlardi. 18 minus 3 kere 1 3. Natijaga e'tibor beringlar. Demak, xo'p, 1 qo'shilgan tepa suratimizda 16. Xo'p, demak 18 18 dan 3 tarsa 15 taqsim 44 ko'rinishdagi javob chiqar ekan. Asosiy joyi. Bu misol turib tursin joyida. Diqqat qilinglar. Hozir qaytamiz oxirida. Bu misolda e'tibor beringlar. Mana bu plus turibdi o'rtada bizda. 2 plus 1 taqsim 3. Endi mana bu joyga 2 ni yozaman. Tagida nima bo'ladi? Doim 1 bo'ladi. Plus 1 taqsim 3 deyman. Voy aytdim, butun tagida 1 bo'ladi doim. Hozir misol ishlab olgandek xulosa qilib bu yerga qaytib kelaman hozirlar bilan. Ya'ni barobar e'tibor beringlar. 1 va 3 mahraj har xil. Kattaroq tanlaymiz, 3 tanlab olamiz va 3 1 ga bo'linadi. Bo'lsam 3 ta bunisiga bitta natija ko'paytiriladi. 3 kere 2 6, 1 kere 1 1. Hisoblasam 7 taqsim nechi bo'ladi? 3 bo'ladi. Bu qanaqa kasr? Noto'g'ri kasr. Yana nima qilamiz uni biz? Aralashib o'tamiz. Chunki noto'g'ri turishi mumkin emas sizlikda. 7 ni 3 ga bo'lsam 2 ta butuni bor va 3 pastda turadi. 3 ko'paytir 2. 6 7 bo'lishi uchun necha yetmayapti? 1. Demak, shu natija chiqadi mana endi bizga. E'tibor beringlar. Mana bu misol berilgandi bizga. Shu butun son bilan oddiy to'g'ri kasr qo'shilib tursa-da, komplek topib kelib qo'ysa. Shu natija chiqyapti, chiqmayapti? Chiqyapti. Demak, sen terlab pishib mana bu hisob-kitobni qilgandan ko'ra to'g'ri kasr bilan qo'shtirsa, yonma-yon olib kelib qo'ya qol, yopishtirib ishing tezlashadi. Tushundinglar? Xo'p, mana bu holatda butun son to'g'ri kasr va u qo'shilyapti. O'ylanmasdan yonma-yon olib kelib qo'yish mumkin ekan. Hozir tekshirib ko'rdim-ku o'xsha. Tushundinglar? Bu narsa nimaga kerak? Kimdir aytishi mumkin-da, bu oddigina bir kun misol uchun ustoz, tinchgina ishlab qo'yaveraylik deyish mumkin. Ya'ni tagida bir bor 44 berib turib hisoblasak bo'lmaydimi deydi. Bo'ladi. Buni kuchini hozir sezasizlar, qarab turing. Mana misolga e'tibor beringlar. 2022 23. Bularni butun butunni olamiz. Nimaga? Chunki ko'rinib turibdi muammoli masala. Yana ikkinchi usul. Ya'ni alohida-alohida hisoblash usuli bu. 2022 ni qo'shaman 23 ga. Mana o'sha ifodamiz. Ikkinchi ishimiz. Kasrni kasrga nima qilaman? Sherik qilaman. Ya'ni mana bu narsa 7 taqsim 2021 qo'shilgan 5 taqsim 4042 degan misolimiz berilgan. Ikkala chiqqan javob doim nima qilinardi? Qo'shiladi. O'ylamanglar, bu qo'shuv bo'lganiga, bu ham qo'shuv bo'ldi. Boya ko'rdik, minus bo'lgan vaziyatda ham baribir nima bo'ldi? O'zgarmayapti. Bekorga dumaloq qolmayapti. Ikkalasini qo'shsam necha bo'ladi? 2045. 2045-yil mana. Xudo xolosa shu yilga yetib borsak. Xo'p, e'tibor beringlar. Mana bu holatda mahrajimiz nima bizda? Har xil. Eng katta mahrajimiz plus turibdi bizda. Xo'p, 4042 ni yozamiz kattaroqini, chunki mana shu kattaroq sonimiz bunga nima qiladi? Bemalol bo'lni oladi. Bo'lsa necha javob chiqadi? 2 degan javob chiqadi. Bo'lsak bunga bitta javob chiqadi. Natijada 2 kere 7 nechi bo'ladi? 14 bo'ladi. 1 kere 5 5 ga teng bo'ladi. Natija barobar 2045 turibdi. Plus qo'shsam 19 taqsim 4042. Endi boyaga o'quvchimizga murojaat qilamiz, ya'ni o'sha payt, ya'ni ustoz, tinchgina, tinchgina. Mana bu tagida biri bor. Umumiy maxraj 4042 beraylik degan o'quvchi o'ylab ko'rsa bo'ladi endi. Qanaqa vaziyatda bo'lish? Ya'ni u qiyin masalada endi, to'g'rimi? Ya'ni mana bu holatdagi vaziyat to'g'ri kichkina sonlarda biz ishlatib tushmoqdik taktikasini. Endi bunga ishlatamiz. Butun son to'g'ri kasr qo'shilyapti. Boshni ortmasdan 2045 butun 19 taqsim 4042 ko'rinishda nima qilsa bo'lar ekan yozsa
bo'lar ekan. Tushunarli menimcha. Xo'p, mana sizlarga ikki xil usulni o'rgandik. Ba'zida bir savollar kelib qoladi, ya'ni ba'zida o'quvchidan. Shu minus bo'lsa ham ishlaydimi deydi. Shuni hal qilamiz, xo'sizlar. Qaranglar. Mana bu joyda e'tibor beringlar. Hozir bu yerga qaytamiz. 7 dan 1 taqsim chiqarish kerak. 7 ning tagida nima bor? 1 bor. Minus 1 taqsim 3, 1 taqsim 3 turibdi. Umumiy mahraj 1 ga qaramasdan sizlar uchun 3 bersa bo'ladi. 3. Bo'lsa tepaga 3 ta, bo'lsaga 1 ta. Ko'paytiramiz. 21 minus 1. Hisoblasam necha bo'ladi? 20 taqsim 3 bo'lib qoladi. Bu qanaqa kasr? Noto'g'ri kasr. 20 ni 3 ga bo'lsam 6 ta bor, ya'ni 18 bo'ladi. Ya'ni 6 ta bor, 3 yozaman 18 bo'ladi, deyapman, e'tibor beringlar. 20 ga nechta yetmayapti? 2 ta yetmayapti. Demak, 6/2·3 degan javob chiqar ekan. Ya'ni bu dokumentalni to'g'ri usulda hisoblangan yo'l hozir. Endi qaranglar. 7-1/3 ni o'quvchi boyaga o'xshab qo'shib olib kelib qo'yapti, komplekt qilib. Nima uchun nima javob chiqadi? 7/1/3. Savol. Bu bunga tengmi? Yo'q, teng emas. Ha, demak biz qilayotgan ishimiz faqat nimaga o'xshar ekan? Qo'shish amaliga o'xshar ekan, xolos. Ayirishda esa uni yonma-yon kelib qo'yish mumkin emas ekan. Chunki mana bu usul biz tezlashtirdik. Bu dokumentalni usul, ya'ni qonun qoida bilan ishladik. Mana bu usul to'g'ri usul, tegini bir borda ishlashimiz kerak ekan. Demak, uni yo'li yo'q ekan-da deydi o'quvchi aytadi. Demak, dokumentalni shunaqa ishlash kerak ekan-da deydi. To'g'ri bu gapi. Lekin mabodo-da, mabodo. 2022 minus xo'p. Kelinglar 3 taqsim qilamiz. 2000 qilamiz mana. Mana shu misol beraylik. Shuni ishlagin desa, olib kelib qo'yolasan desam yo'q deydi. Nimaga? Chunki ko'rdim, hozir xato chiqdi deydi. Unda nima qilasan? A 7 ning tagida bir bor dedik-ku, xuddi shunaqa buni ham 2022 ning tagida bir bor deb ishlayman deydi. Endi o'ylab ko'ringlar. Umumiy mahraj 2000 ni bunga berib, 3 ni ayirsam, kattagon suratda noto'g'ri kasr chiqib qoladi. Ishi yana muammo. Ustoz, shuni ham bir ilojini qo'yaylik endi deydi. Ya'ni shunga ham bir yo'l toparaylik deydi. Nima ish qilsak bo'ladi, qaraylik. Buni ikki xil usuli bor. Sezyapsizlar, sal murakkablashyapman. Iloji bo'lsa, ya'ni darsni qayta-qayta ko'rib, boshqatdan o'zingiz yozib ishlab ko'rasizlar. Yana mustahkamroq bilim bo'lish uchun e'tibor beringlar. 2022 nichi? 2021 plus 1 desam kim urushadi meni? Nega unaq qilding? 2022 ni beradi baribir, shu misolni qaytarib beradim, beradi. Minus 3 taqsim 2000 deb olsam bo'ladimi? Bo'lar ekan. Matematikada birinchi qo'shdim, ayirdim. Birinchi darsda aytganim sizlarga. Demak, farqi yo'q. Qo'shish ham mumkin, ayirish ham mumkin. Men aynan mana bu tarafni hisob-kitob qilmoqchiman, ya'ni qaranglar. Mana bu tarafni hisob-kitob qilmoqchiman. Ya'ni 1 ning tagida nima bo'lar? Doim butun son tagida 1 bo'ladi. Shundan foydalanmoqchiman. Ya'ni bu tarafda kasr ishlamoqchiman birinchi. Sabab, hisobini bilasizlar. 1 va 2000 kelib qolsa, doim 2000 o'z tanlanadi. Boy sizlarga aytdim, katta sonni o'z tanlanaveradi. Mana 2021 deb yozib oldim. Plus 2000 kara 1 2000 minus 3 taqsim necha bo'ladi? 2000 bo'ladi. Demak, 2021 turibdi joyida. Plus mana bu joyda 2000 turibdi. Tepadan nechta chiqadi? 1997 chiqib qolar ekan-da mana. Savol, qanaqa kasr? To'g'ri kasr. O'rta nima? Plus biz bir amallab mana shu o'zimiz usuliga eski usulga qaytarib olib keldik-da. Tushunarlimi? Endi nima qilsa bo'ladi buni? Komplekt yonma-yon olib kelib qo'yish mumkin. Ya'ni 2021 tepada 1997 taqsim 2000 ko'rinishiga olib kelib qo'ysa bo'ladigan bo'lib qoldi. Tushundinglarmi mana? Ko'rdingmi? Demak, mana shu holatga yetib keldik biz. Xulosa. O'rta minus bo'lsa ham bir amallasa bo'lar ekan. Ana shu kattakon butun soniz bitta bo'lagini berib turib hisob-kitob qolish kerak. Natijada o'rta nima bo'lib qoladi? Mana bu plus saqlanib ketadi oxirgacha. Tushundinglarmi? Va biz uni komplekt topib kelib qo'yishimiz mumkin. Endi qaranglar. Asosiy joyi bor. Nega aynan 2021 plus 1 dedi insan? Masalan, nimaga haqqing yo'q misol uchun? 2000 plus 22 desam bo'lmaydimi deydi. 2022 ni beradi-ku deydi. Nega aynan 1 da olding deydi. Endi o'ylab ko'ringlar. Men 2000 deb olsam buni-da plus yoniga 22 ni qo'shib qo'ysam-da 22 ni 2000 ga ko'paytirish osonmi, qiyinmi? Qiyinda. O'shaning uchun ham 1 da olasan deydi. Tushundinglarmi? Ya'ni o'rtoqlar o'ylaylik shu narsani. Ya'ni nima ish qilsam men? Oson hisob-kitob qilaman. Maqsad shuda, maqsad chiroyda emasda, ya'ni 2000 qilsam chiroyli bo'ladi, 22 undan ham chiroyli bo'yapti. Biz raqam tanlamayapmiz, to'g'rimi? Demak, bo'ldi. Mana shu holatga yetib bordik sizlar bilan. Endi sizlarga kichkinagina bir narsa o'rgatib ketaman. Qaranglar. Xudo xolasi foydali bo'ladi.
همه جا aralashib ketdi. O'zingiz xato tushunishga harakat qilasizlar. Shu misolga e'tibor beringlar. 2022 minus bundan ham osoni bormi deydiganlar chiqib qoladi baribir. O'shalarga. Eslab qolinglar. Butun son ayrilsa to'g'ri kasrdan. Bundan ham qisqa yo'l. Ishlaydi har doim. Xudo xolasi ishlaydi oxirgacha. Buni bitta kamaytiramiz. Doim bittaga kamaytirasizlar. Javobni yozib e'tibor beringlar. 2020 1 deysizlar, tushundinglarmi? Kasr chizasizlar. 2000 dan ayrilsa uchun necha bo'ladi? 1997 bo'ladi. 2000 esa o'zgarmaydi. Qaytaraman. Butun qismi bitta kamaytiriladi. Kasrlari bir-biridan ayrilib, farqi tepaga yoziladi. Mahraji o'zgarmaydi. Tushundinglar? Aniq ishlaydimi ustoz shu deydi. Aniq ishlaydi, qarab turinglar. Mana shu misol berilganda, shu misolda nima qilamiz? 7 ni bitta kamaytirsa necha bo'ladi? 6. Mana o'sha 6. 3 dan 1 dan ayiramiz. 2. Mana o'sha 2. A bu uch nima bo'yapti? O'zgarmayapti. Tushundinglar-ya? Demak, qonuniyat nima qildi? Ishlayapti. Xo'p, umumiy xulosa qilib olamiz sizlar bilan. Ko'p narsani o'rgandinglar, ya'ni boshlang'ich, ya'ni endi matematika kirib kelgan o'quvchiga birozgina murakkabroq bo'lishi mumkin. Sizlarga bitta umumiy bir fikr, ya'ni umumiy bir maslahat bermoqchiman. Birinchi usulni bilishingiz shart. Birinchi usul qanaqa deb esga olaylik, ya'ni uni noto'g'ri kasrga o'tkazib hisob-kitob qilish usuli 100% to'g'ri. Bular ham to'g'ri. U o'quvchiga tushunadiroq, chunki maktabda o'sha narsani o'rgangan ko'proq, baribir o'quvchi. O'shaqa tortib ketadi baribir. Mana bu holatda ham eplagan o'quvchi qiynalmayman, menga o'sha ham bo'laveradi desa, 22 ni 15 ga ko'paytirib, 9 ni qo'shadi va noto'g'ri kasrga o'tib, xuddi birinchi usulda ishlasa chiqadi. Tushundinglar? U xato emas. Mana bu holatda ozgina rahmimiz keladi o'quvchiga-da. O'sha payt nima qilish kerak? Baribir bo'lak-bo'lak, ya'ni butun-butun alohida, kasr-kasrni alohida hisoblab, chiqqan natija baribir nima qilish qo'shilish kerak. Va bilib qo'ysinki, butun son va kasr son tursa, to'g'ri kasr tursa, to'g'ri kasr tursa, yonma-yon olib kelib mahkum qo'yish mumkin, qo'shib qo'yish mumkin ekan, lekin ayirishda o'xshamas ekan. Ayirishda nima qilish kerak ekan? Bitta bo'lagini ajratib olib hisoblash mumkin ekan yoki undan ham zo'r usuli butunni bittaga pasaytirib, surat mahraj ayrilib, javob tepaga yozilgan. Tushundingiz suratga. Yaxshi, demak, darsni shu yerda yakunlasak bo'ladi. E'tiborli uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.